Assalomu alaykum akalarimizga, mana sut sog'ib ichaman deganlariga mana shu molimiz bu. Ena bola, bolasi xo'nazim mana. Bolasi ham zo'r, biq xo'nazincha mana. Enasi yeyishlari zo'r. Quruq somonni ham bitta qo'ymaydi. Mana. Somon, quruq somonni ham bitta qo'ymaydi. Yerishlari чётки. Mana bolachasi. Bolachasi xo'nazim. Mana. Bolachasi. Sut qaymog'i zo'r mol. Sut qaymog'i zo'r mol. Mana kallalari ham mana. Mana yeyishlari zo'r, sog'lom mol. 8 litr suti bor, 7 litr, 8 litr sog'yapmiz. Mana yumshoq yerlari ham mana. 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 O'ta yumshoq.